Bugun ijtimoiy tarmoqlarni to'ldirgan va O'zbekiston uchun qisman g'ayrioddiy xabar bo'lgan lavha bilan davom etmoqchimiz. Gap shundaki, ma'lumotlarga ko'ra, yarim asr avval kosmosga uchirilgan apparat yerga qulamoqda va uni O'zbekistonga tushish ehtimoli ham yo'q emas. Tafsilotlar Shahzod Abdullayev lavhasida. Vahima ko'tarmoqchi emasmiz-ku, lekin 53 yil oldin Venera 8 missiyasi doirasida uchirilgan Kosmos 482 sayyoralararo kosmik apparati yerga qaytyapti. Aniqrog'i, qulamoqda. Uni sayyoramizga kelib tushishi mumkin bo'lgan manzillar qatorida kichik ehtimolda bo'lsa ham O'zbekiston bor. Ehtimol juda past, hisob-kitob qildik. 0.3 dan 0.5 foizgacha. Hozir aniq aytsa bo'lmaydi, qayerga qulaydi. Qaysi kunni ham aytish qiyin. Mana 10 moy desak, плюс-минус 26 soat chiqyapti. Shu bilan 9, 11 moy deyapmiz. O'zbekiston ustidan qulab ketadigan paytda 3-4 marta uchib o'tadi O'zbekiston ustidan. Boshqa joylardan undan ko'p o'tadi. O'zbekiston ustida atmosferadan kirayotgan bo'lsa, ko'rsa bo'ladi. Juda yorqin voqea. Uzoqdan ko'rinadi, chunki tezligi 28 ming soat atrofida bo'ladi. Shu tezlikda atmosfera bilan to'qnashganda apparat yonib ketadi. O'shaning uchun uzoqdan ko'rinadi. Kosmik apparatning qayerga tushish borasidagi aniq ma'lumotlarni keltirish biroz vaqt talab qiladi. U hozirda kadrlardagi kabi yer atrofida aylanib uchmoqda. Infografikada ko'rsatilgan hududlar esa Kosmos 482 ni qulash ehtimoli bor manzillarni aks ettirgan. Oxirgi 3-4 soat qulashdan oldin aniq bo'ladi. O'sha tushadigan rayonda odamlarga aytilishi kerak. Chunki yarim tonnalik значит, Veneraga qo'nadigan qismi bor shu apparatda. Bu qismi, bu titan metalldan ishlab chiqarilgan шарообразный qism, vazni 500 kilogramm atrofida. Shu narsa atmosferadan kirib tushadi, 99% to'qnashuv tezligi yer bilan 500 kilometr soatgacha bo'lishi mumkin. Venera 8 loyihasining maqsadi esa quyidagicha bo'lgan. Bu missiya 72-yilda uchirilgan edi. U payt kosmonavtika erasi endi boshlangandi, texnika juda ko'p buzilardi. Shu deb Veneraga har kuni ham uchsa bo'lmaydi. Uni uchish oynalari deyiladi, u kalendarda paytlar bor, o'sha payt, faqat shu payt uchirsa bo'ladi. Imkoniyat yo'qotmaslik uchun uchirgandan keyin buzilib qolsa deb ikkitalab, uchtalab ham uchirishgan. Venera 8 uchgan, undan keyin xuddi shunaqa apparat, Venera 8ni ukasi desa bo'ladi, bir xil apparat, uni ham uchirilgandi o'sha payt. Lekin birinchi Venera 8 Veneragacha yetib borgan, ishini bajargan, lekin ikkinchisi raketasi oxirigacha ishlab berolmagan. Shu deb yer orbitasida, yer atrofidagi orbitada qolib ketgan. Bu degani kosmik chiqindi bo'lib qolgani uchun. Ma'lum qilinishicha, Venera 8 missiyasida O'zbekiston ham hissador. Har hafta kosmosdan ba'zi bir sputnik yoki qolib ketgan raketalar tushadi, lekin Venera seriya apparatlari O'zbekistonga bog'liq, chunki 80-yillarda Venera 8da emas, uni kechroq chiqqan Venera seriyasi apparatlari O'zbekistonni hissasi ham bor. Toshkentni mashinasozlik konstruktorlik byurosi shu Venera apparatlari uchun Venerani yerini qaziydigan va tuprog'ini probasini oladigan priborlar loyihalab, yasab, sinovdan o'tkazib, shu Venera programmasiga topshirilgan. Toshkentda mana shu yerni qaziydigan priborlar Toshkent viloyatida Nevich degan qishloqni yonida sinov sentri bo'lgan, sinovdan o'tgan. Bu kun Shahzod Abdullayev, Baxtiyor Jalilov, Toshkent.